Aka, qachon bo'shatasiz uyni? Man buzib qurishim kerak bo'lsa. Sharoitim yo'q, sharoitim bo'lganda chiqib ketaman. Menga qara, jonga tegdi, qanaqa bolasan, ey? E, manga вообще qo'lingizni ko'taring. Bo'ldi, qilsanglarchi. Namchi janjal qilaverasizlar. Bolalar qo'rqib ketyapti. Bo'ldi, sen aralashmay bor, kir uyga. Adasi. Ha, nima gap? Ay, ko'rmaysizmi? 10 yildan beri chiqib keting, chiqib keting deydi. Bilasizmi, kira qilsam, sharoitim bo'lganda chiqib ketaman deydi. Qachon bo'ladi sharoiti? 10 yildan beri bitta gapni qaytaradi. Ovozingni o'chir. Eh, mola. Kelinga ming rahmat. Agar qo'ng'iroq qilmaganda, kelmaganimda bir-biringni go'shtingni yerkansanlar-da, ya? Yallaring. Qo'ni qo'shni bor, mahalla ko'y bor, ovozingni boricha baqirasanlar. Ko'chadan eshitib kelyapman janjalingni. Uyalmadilaringmi? Mana turishini qarama, mana xafa bo'lib, bolaga shunaqa qilib o'rnak bo'lyapsanlarmi? Ha? Katta bo'lganidan keyin bular ham xuddi shu ish qilmaydimi? Qaytar dunyo bu. Yoshligimiz eslaringdan chiqib qoldimi? Mana shu kalavotda katta bo'lganmiz. Kichkina kalavatga siqqan katta hovliga sig'mayapsanlarmi endi? Uy maniki, anu maniki deysanlar, oyim adam deysan, qachon oxirgi marta mozorga borib, oyim bilan adamni tepasida ikki kalima Qur'on o'qidilaring? San bordingmi katta bo'lib? Bordingmi? Sanchi? Bilib qo'ylaring. Bu uy mani nomimda. Otam, onam menga xatlab ketishgan. Man shu hovlini shundoq sotaman. Sanga ham bo'lmaydi, sanga ham bo'lmaydi. Ko'chada qolasan kelinam. Aka, meni kechiring. Yoshlik qilib qo'ydim. Hozir akam bizga katta dars berib ketdi. Siyli rahm uzilmasin aka o'rtamizda. Ukam, san ham meni kechir, qiziqib ketdim.